Bismillah. Assalomu alaykum. Hadislar bo'ldingizmi? Kelishsiz. Vaqt ekan. Ajoyib vaqt bo'pti. Oho, yana mastavami? Har kuni mastava. Shunday jonga tegdi shu vaqt. Kimlarga tegmadi? Har kun bir xil vaqt yo'q, shu. Kimning xurdiki? Yaxshi qildi-chi ko'ring. Nimaga unaqa deysiz, Muhammad aka? Chunki payg'ambar alayhissalomga agar taom hozir bo'lsa yaxshi ko'rib yendilar. Agar yoqtirmasalar tark qilandilar uni. Biz ummatlar bunday qilishimiz joiz emas, lekin bu kunlar g'animat. Bu taomlar buni hali javobgarligi bor. To'g'ri aytasiz. Qani bo'lmasa oldik, ha? Qani, ha, sizning fazlingizdan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hech qachon ovqatning aybini aytmaganlar. Agar xohlasalar uni yeganlar, agar yoqtirmasalar uni tark qilganlar. Imom Muslim rivoyati.